Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. İnşallah mana bugun Zhukovskiy aeroportiga keldim. 15-fevral. Ko'pak ukalamiz Zhukovskiy aeroportdan ham video qiling degan ekan. Xudo xolsa kirish xoti bitta. Ko'rib turganlarda qaytgan chakalarim parkovka narxini ham ko'rsatib qo'ydim. Mashina ko'rib turganlarda kichkinagina zona parkovka bemalol o'zingizlar mashinalarda kelsangiz bo'ladi yoki taksida kelsangiz. Xudo xolasa mana shu Akukalar ko'rib turgan Zhukovskiy aeroportga hozir kirish holati o'zi bitta. Kirib chiroyli qilib qo'ldan kelgancha video qilib berish harakat qilaman. Ichkarida tekshiruv bormi aeroportda? Qanday holat, registratsiya holat qayerdan? Pasport kontrol nechinchi etajdan? Adashib bo'lsa 2 etajli bu Zhukovskiy aeroport. Do'osi bugun chiroyli qilib qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Ko'p akukalarimiz so'rayotdi, video qilib bering deb. Ana sizlar uchun harakat qilib video qilib beramiz. Bu holasi kirish holati. Aeroport Zhukovskiy. Akukalar Zhukovskiy aeroport. Ko'rib turganlaringiz mana shu yerda polni registratsiya bo'ladi. Kirish holati yaxshi, melisa yo'q. Ko'rganim yo'q, ko'rib turganlaringiz hech kim yo'q. Registratsiyani o'tirib 2 stajga chiqilar ekan pasport kontrolga. Kutishga kelgan akukalarimiz kutishga ushbu zonadan kutolsanglar bo'lar ekan. Kichkina aeroport ekan kela. Bu yerda katta video ham bo'lmaydi ekan. Kutish joyi mana mana shu yerda ekan. Kutish joyi mana shu yerga kelib kutolsa bo'lar ekan. Registratsiya faqat shu yerda bo'lar ekan. Asosan bu yerda ko'pincha o'shga Tojikistonga bo'ladi, Toshkentga ham bor. Urganchga ham uchiladi bu yerdan. Shunaqa qisqagina aeroport. Hozir tepani ham bir qator ko'rsatib beraman. Akukalar kishasi chiqqanlardan keyin pasport kontrol mashinada ekan. Pasport kontrol. Hech kimmi mashinadan ketaverasizlar ekan. Reyslar mana shu yerda ko'rsatilgan. Nechida qanaqa uchish kerak? Mana bugun 15-fevral ko'rib turganlarda. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Endi bet kichkinaligi uchun nimani ham syomka qilishni bilmayapman. Shunday gaplar kela. Xudosi xursandman sizlarga yoqqanidan. Videolarga albatta like bosib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Mana aeroport ko'rinishi. Bunday qilsa chiroyli ko'rinsa kerak. Tashqari holat. Hammani tashqi. Hech kim yo'q. Xudo xolasa bugungi video shu. Zhukovskiy aeroport kichkinaligi uchun qisqacha video bo'ldi. To'g'ri tushunasizlar, qo'ldan kelgancha harakat qildim. Ko'pincha aeroport amaldagidek chiqaman, bilasizlar. Nima uchun Zhukovskiy deb syomka qilmayman? Chunki Zhukovskiy aeroport kichkina hamda tinchligi uchun hech Zhukovskiy aeroportdan bir hali shalba yoki unda bir tekshiruv bo'lyapti. Zhukovskiy aeroportdan degan gaplarni eshitmaganim uchun shu aeroportga kelib syomka qilmagan edim. Lekin xudo xolsa yaxshi, bemalol shu Zhukovskiy aeroportdan uchadigan akukalarimizga omad, inshaalloh yaxshi yetvorlar. Bemalol bilet olsanglar bo'laveradi. O'zbekim 20 tor sizlar bilan qisqa vaqtlar ichida hayot baxtimiz bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Akukalarim inshaalloh sizlarga foydali bugungi reklamamiz hamda foydali kontent bo'ladi. Inshaalloh akukalar granitsaga arzon hamda ishonchli xizmatga kelganlar uchun keldim. Assalomu alaykum. Akalarim yaxshimisizlar? Uyimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Tinchmisizlar? Alloh shukr. Akalar tez-tez gapirmak kerak edi, yaqinroq keling endi. Ko'rib turgan mashinalar xudo xolsa granitsaga Rossiyadan Qozog'istonga bemalol telefon qilsanglar bo'laveradi. Agarda dokumentlar o'tib ketgan bo'lsa ham, zlatoy koronadan qarzinglar bo'lsa ham borib kelsak bo'ladimi degan savolga xursand ekanimdan javob olamiz. Shunaqa bemalol borib kelsa bo'laveradi, xudo xolasa. Dokument yo'qlar yo'ldami? Konkretni hamma olib kelaman. Javob 100% deydi. Chiqimi nech pul? 500 so'm, 1000 so'mdan chiqimi bor yo'lda. Xudo xolasa. Xudo xolasa hali Qozog'istonga tashlab kelmaymiz, olib kelamiz. Yo'q, chiroyli olib borib olib kelamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa telefon qilinglar, ekranda nomerlarga. Hamda aytib o'tmoqchiman, Moskvadan xohlagan aeroportingizga Sheremetyevo, Vnukovo, Domodedovo, Zhukovskiyga taksi kerak bo'lsa, akamga murojaat qilsanglar bo'laveradi. Bez dokumentlarni ham o'z olib kirib kuzatib qo'yasiz. Faqat taksi puliga pul yerishadi bo'ldi. Gapi akalar telefon qilinglar, xudo sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta Hayot Mahmudovni nomidan desa akalar ko'p emas. 500 rubldan chiqim skidka qilib beringlar, chiqim qilib beringlar deyman. 500 rubldan skidka qilib berishadi xudo xohlasa. Skidkasi bor. Inshaalloh. Telefon qilaveringlar. Gapi rahmat akalar.